Assalomu alaykum. Assalomu alaykum hammaga. Mening ismim Bobur. Mening ismim Ayisha. Biz Shvetsiyada yashaymiz. Bizani kichkinagina YouTube kanalimiz bor. Biza har doim yaxshi hayotni propaganda qilamiz. Bugungi kunda hozir ko'rib turganingizda shunaqa hamma joy qor, chunki biz hozir eng severni Shvetsiyaga kelganmiz. Bu shahar ismi Kiruna. Betga kelganimizning sababi biz sizlar uchun is oteli ko'rsatgani keldik. Muzdan qurilgan gostinitsa. Bizning ikkita farzandlarimiz bor. Men o'zim studentman. Bu hobbi biz uchun biz hujumga kelamiz, qovatgan joylarimizni ko'rib, ozgina bo'lsa ham nimacha madaniy xordiq olishni juda ham xohlaymiz va sizlarga yoqadi degan umiddaman. Hozirgi kunda 50 mingtadan oshiq obunachilarimiz bor va sizlarni ham o'zimizning kanalimizga taklif qilamiz. Ayisha Aliyeva deb YouTube'da yozsangizlar, bizni kanalimizga chiqadi va bizga qo'shilsangizlar, biz faqat xursand bo'lamiz. Bizni komandaga qo'shilsangizlar, har doim bizda pozitivniy videolar va sovg'alar ham, da, kстати, informatsionniy o'zingizga kerakli narsani olishingiz mumkin. Yevropadagi o'zbeklar to'g'risida, именно Shvetsiyadagi to'g'risida. Biz hozir planirovat qilamiz, korona tugagan yana ham ko'proq joylarga borib, sizlarga qiziqarliroq joylarga borib ko'rsatishni. O'zbek tilida shu shaharlarni ko'rsatib, albatta biz unaqa chiroyli передача qila olmaymiz, shunchaki vlog qilib, shu o'zimiz qila olganimizcha sizlarga ko'rsatib bo'lishni juda ham xohlayapdik va sizlarga inshaalloh qiziq bo'ladi degan umiddaman. O'shanga podpiska bo'linglar, bizga kolokolchikka bosinglar, obязательно, чтобы keyingi videolarimizdan upuskat qilmaslik uchun qiziq-qiziq videolar oldinda hammasi. Bu просто boshlanishi, просто разогревга. O'shaning uchun bizning kanalimizga kelsangiz juda ham xursand bo'lardik. Hammaga rahmat, e'tibor uchun.